Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda tug'ruqdan keyingi yoki semirib ozganimizda qornimizda, oyoqlarimizda chiziq izlar paydo bo'lib qoladi. Uni uy sharoitida qanday davolasak bo'ladi? Bir necha xil uslubini sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Birinchi uslubimiz bizga ozroq mumiyo kerak bo'ladi. Mumiyoni tabletkasi ham bor aptekalarda. Ozgina iliq suv solib, yaxshilab aralashtirib, eritib olishimiz kerak bo'ladi. Mumiyomizni eritib oldik, yoki detski krem, yoki kokosovi masla solib aralashtirishimiz kerak bo'ladi. Kim xohlasa, ko'proq tayyorlab, shisha idishga tayyorlab qo'yib, har kuni kechqurun foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Bu niqobimiz 3 haftadan 4 haftagacha bu niqobimizni natijasini sezasiz. Bir kunda, 2 kunda foyda bermaydi. Yaxshilab aralashtirib, aytganimdek, bo'sh shisha idishga olib qo'yamiz va bir kunda bir marta massaj yordamida 5 daqiqa oyog'imizda yoki qorningizda izlar bo'lsa 5 daqiqa massaj qilamiz va 10 daqiqa ushlab turib, undan keyin iliq suvda yuvib tashlashimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi uslubimiz masla vinogradni kostichki deb aytiladi. Bu uzum donagidan tayyorlangan yog' terini silliqlashtirishga juda yaxshi yordam beradi. Yuz terisiga ham foydali. Qolaversa, oyoqda, qorinda tushib qolgan chiziqlarni ulardan bartaraf etishga juda yaxshi yordam beradi. Uchinchi uslubimiz ko'rib turgan maz metiluratsil deb aytiladi. Bu mazimizni bir kunda 2 marta 1 oy davomida surishimiz kerak bo'ladi. Ammo bu mazimiz sizda bu chiziqchalar uzoq yil bo'lgan bo'lsa foyda bermaydi. 1 yil 2 yil bo'lgan bo'lsa foyda beradi. Siz ham foydalanib ko'ring, albatta sizga foydali bo'ladi. Videomiz ozgina bo'lsa ham sizga foydali bo'ladi deb o'ylayman. Sizga ozgina bo'lsa ham foydam tekkanidan xursandman. Videomiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Videolarimizni ko'proq insonlarga foydali bo'lishi uchun do'stlaringiz bilan ulashing. Keyingi videoda ko'rishguncha hammaga xayr, sog' bo'linglar.